To'yimizga ham bir oy qopdi. Yo'q. Ha, bir oy. Bir pastaga. Ha, shunaqa tez o'tib ketdi. Xudo xohlasa, hali shunaqa baxtli kunlarimiz. Hey. Ha? Yo, to'yimiz haqida xayol suryapman. Ana qizga qaradingiz-ku? Qani qiz? Qiz ko'rmadim lekin. Taylab qildim. Qani qizg'anasanmi yo'mi deb. Men qarayman. Baxtli bo'lamizmi? Bu nima degani, Dilbar? Albatta baxtli bo'lamiz. Bo'pti. Unda hozir qasamiyot qilasiz. Oho. Xo'p, nima deb? Oilamga hech qachon xiyonat qilmayman deb va'da berasiz. Bo'ladimi? Albatta. Xo'p, bo'ladi. Qani? Oilamga, senga hech qachon xiyonat qilmayman. Biz dunyodagi eng baxtli inson bo'lamiz. Ilohim, shunaqa yaxshi ko'raman sizni. Men ham seni yaxshi ko'raman. Juda ham baxtliman, bilasanmi? Negaki, sen yonimdasan. Bir oydan keyin meniki bo'lasan. Keyin har doim birga bo'lamiz. Bir umr. Biram yaxshisiz. Muzqaymoq yeymizmi? Tomog'i og'rib qolsa-chi? Siz borsiz-ku? Mayli. Siz nima desangiz shu. Unda ketdik. Muzqaymoq yeb, keyin ovqatlangani kiramiz. Xo'p, bo'ldi. Ketdik, o'g'lim. Ketdik. Bu mana. Muzqaymoqchi ham shu yerda ekan. Ketdik. Sultonimga issiqqina choy olib keldim. Voy, rahmat. Qas qo'yib beraman. Ne kayfiyatingiz yo'q? Hisob kitobim chiqmayapti. Prorabligi ham qiyin bo'lib qolyapti. Hech to'g'ri kelmayapti. Boshqatdan hisoblab ko'ring, menga. Men boshqatdan hisoblayapman. Baribir bo'lmayapti-da, chiqmayapti. Qani? Mana. Demak, yana bir marta hisoblash kerak. Boshidan. O'zi 10 marta hisobladim. Siz 11-chi marta hisoblang, aniq to'g'ri chiqadi. Axir men yoningizdaman. Hamma ishlaringiz zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Boringa shukr. Yaxshi ham sen borsan. Hali ko'rasiz. Uylarimiz chiroyli bo'lib, katta-katta mashinalar olamiz. Albatta. Bolalarimiz xususiy bog'chalarga borishadi. Amir aka. Begim. Amir aka. Qadirbar. Voy. Nimagadir juda ham yomon og'riyapti. Nima qilsa bo'ladi? Tur, doktorga olib boraman. Voy. Tez yordam chaqira qoling. Xo'p, suv ichasanmi? Mayli. Hozir suv olib kelaman. Hozir doktorni ham chaqiraman. Tezroq bo'ling. Xo'p, bo'ladi. Alo. Tez yordammi? Ha. Bizga tez yordam mashinasi kerak edi. Xotinim to'lg'oq tutib qoldi. Bo'ling. Hozir, hozir. Xo'p, iltimos, tezroq keling. Manzilmi? Manzil. Amir Temur ko'chasi 45-uy. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum. Xush kelibsiz, begim. Xush vaqt bo'ling, xonim. Yaxshi keldingizmi? Vazizchi. Osh pishdi. Hoy. Aldami. Rostdan mashina oldim. Rostdan. Ha. Qani? Qizim qani? Uyda. Endi mashinamiz bormi? Albatta.
Shunaqa baxtliman. Xursandmisan? Tabriklayman. Bo'l, nima qilib o'tiribsan? Qayoqqa? A qizimizni ol kiyinib chiq. Borib shahar aylanamiz. Ha? Ovqatlanamiz. Oshchi. Osh kiyamiz. Tezroq chiqing, tezroq. Qizim olib chiq. Hali ko'rasiz, bundan ham zo'r yutuqlarga erishasiz. Xudo xohlasa. Tabriklayman. Hozir tez kiyinib chiqaman. Tezroq bo'linglar. Bula hol. Ye. Xanifaxon keldingizmi? Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Amir aka. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. So'ragan ekansiz, olib keldim. Oha. Siz aytgan har bittasini erinmasdan bittalab chizib chiqdim. Qarang, Mahmudon bola juda ham katta, juda ham go'zal chiqadi. Keyin mana bu dekoratsiyalar ham juda ham o'rniga qo'yishgan. Ustalarni baraka topsin. Qarang, Mahmud taraf ham juda ham go'zal chiqqan, ha? Ha, albatta. Menimcha bitsa ham juda ham go'zal chiqadi. Qarang. Ajoyib. Rosa mehnat qilibsiz. Qoyil. Endi siz chizib berasiz u ko'ngil to'lmaydimi? Rahmat akajon. Endi mehnat qilish kerak, ishlash kerak. Yolg'iz boshim bilan oilani, bolalarni boqish kerak. Qarang, Mahmud taraf ham zo'r chiqqan. Mana. Mahmud qarang. Ha. Lekin rosa did bilan mehnat qilibsiz. Qoyil. Rahmat akajon, siz insonlarning doim mehnatini qadriga yetadigan insonsiz. Siz mehnatingiz bunga arziydi. Endi bilasizmi, Xanifa, bu masalani bir pila choy ustida yoki bir qahva ichib, restoranda o'tirib gaplashadigan gaplar ekan. Oldin ishni bitiraylik, maylimi? Bo'ldi. Unda keyingi safar birga ovqatlanamiz. Sizga yo'q deb bo'ladimi? Xursandman. Amerika, menda ishingiz yo'q bo'lsa ketsam bo'ladimi? Mayli, yaxshi boring. Rahmat kattakon. Bo'lgandan xursandman. Sog' bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Yolg'iz. Yolg'iz ekanlar. Ha, usta akalar. Nima bo'lyapti sizlar? Yaxshimi qizim? Ha? Yaxshimi? Voy. Qarang. Rosa xursand bo'ladi shunaqa joylarga chiqsa. Ha, albatta. Men sizlarni rasmga olaman. Qani? Kulib turamiz. Hozir. Qizim bu yoqqa qara. Adasiga, adasiga qani? Qara, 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 qara qiz. Bo'ldi. Ana. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Qizlarimizni ham yaxshi ko'raman. Shanozamizni qachon olib kelamiz? Sog'inib ketdim-ku. Olib kelamiz. Endi o'yin bilan adam ham sog'inib qolishadi. Farqonda bittagina nevaraligi. Mayli. Bo'lmasa ertaga ishlarim ko'proq. Ending kuniga borib olib kelamiz, xo'p? Bo'ldi, shunaqa qilamiz. Oyim bilan dadam ham ko'rib, qizimiz olib kelamiz, sog'inib ketdi. Nima, mendan ham ko'p yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Yo'q. Rasmlarini so'ragandingiz. Ishxonangizga qo'yib qo'ydingizmi? Albatta. Sen rasming ustini mundoq bekitib qo'ydim-da, ikkita qizimiz alohida. Unaqasi bo'lmaydi. Ha, begona qizlar kirib nima deb o'ylashadi? So'rashsa jiyanlarim deysizmi? Ha? Ishxonangizda qizlar bilan gaplashmayapsizmi? Gaplashyapman. Nimaga? Qanaqa qilib gaplashmaslik mumkin? Tasavvur qil. Ishim ayollar bilan bog'liq bo'lsa, mijozlarimiz bor, ayollar, ular bilan gaplashmasa bo'lmaydi. Voy. Sizlarni qanaqa boqaman? Gaplashib boqasizmi bizani hali? Mayli, unda qotgan non bilan suv ichib o'tiraveramiz. Hech kimga bermayman. Xavotiraman. Seni ering hech kimga kerak emas. Sendan boshqa. O'zimga kerak. <Kerem. gülüyor>
Alo, Dugonajon. Xullas, bir yigit bilan tanishdim. Istalas issiq, ko'rkam, samimiy, eng asosiysi. Anova, yangi qurilayotgan uchastkalar bor-ku, o'sha yerda prorab bo'lib ishlaydi. O'z kasbining ustasi. Dugonajon, axir u oilali. Nima bo'pti? Xafa bo'lmagin u. Sen yoshingni hisobga olgin. O'zingga yaxshiroq qara. Pardoz andoziga e'tiborli bo'l. Qachongacha ertaklardagi oqotli shahzodani kutmoqchisan? Hoy, siz qizmisan? Axir men nima deyman unga? Ish yuzasidan gaplash. Chizmalaringni ber. Ish qilib bahonalar top. Oldiga qayta-qayta boraver. Noz ish vaqtiga mutlaq. Sen o'z tajribalaringni aytib beryapsanmi? Men senga yaxshilikni ravo ko'rayapman, Dugonajon. Prorablarim yomon pul ishlab topmaydi. Ularni topgani ikkita oilasiga ham yetadi. Hoy, Dugonajon, senga mazza ya. Ering toparmon, tutarmon, aytganingni qiladi. Senga ham mazza bo'lishini istasang, aytganimni qil. Otni qamchila. Qizmisan? Axir birdaniga emas-ku. Axir he yo, be yo qo'niga indimasdan kirib ketmayman-ku. Qizmisan? Vaziyatga qaradi, Dugonajon. Hakinchi? Hakingilini ham o'ylash kerak-ku axir. Xotini bilib qolib, meni yurib tashlasa-ya. Xo'p, Dugonajon. O'zingni qachon vaqting bo'ladi? Biron joyda o'tirarmidik? Shu hafta o'tiramiz. O'zim aytaman. Bo'pti-bo'pti, Xalifa, erim qo'ng'iroq qilyapti, ikkinchi liniyadan. Xo'p, xo'p, xayr. Kechasi qayerda edingiz? İşte. Tuni bilan ishlamasiz kerak. Endi obyektimiz uzoqroq edi, o'sha uchun kech keldim. Hech bo'lmasa qizlaringizni o'ylaysizmi? Dilbar. Albatta o'ylayman. Shu qizlarim uchun ishlayapman. O'ynab yurganim yo'q. Nima qilib yurganingizni bilmayman-u. Lekin baribir tegiga yetaman, tushundingizmi? Nima tegiga yetasan? Boshqasini topib olgansiz. Dilbar. Qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. Menga boshqasi kerak emas. Yurish-turishingizdan, kechasi uyga kelmasligingizdan, telefoningiz tinmasligidan ma'lum. Bo'ldi, xal. Bilib qo'ying, so'z bergansiz, qasam ichgansiz, hech qachon oilaga xiyonat qilmayman deb. Bo'ldi, qil dedim. Agar xiyonat qilsangiz, qasamingiz uradi, tushundingizmi? Dilbar. Nima Dilbar? Pastroq gapir, kar emasman. Keyin menga tuhmat qilma. Eshitdingmi? Ovozingni ham balandlatma.
Qachon odamga o'xshab yaxshilab gaplashib o'tirdingiz? Qachon ozgina mehr berdingiz? Umuman oilangizga vaqt ajratmaysiz. Bo'ldi, qal. Jahl qilmay. Haqiqat yoqmadimi? A? Qizlaringizni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rsangiz qani yuringchi. Qizingizni boshiga qo'lingizni qo'yib qasam icha olasizmi, xiyonat qilmadim deb? Ha? Nimaga qo'rqasiz? Dilbar. Bas qil, hozir kaltaga yeysan. Kim u? Kim? Gapiring dedim, kim u? Ishxonangizdan topdingizmi? Yo, ko'chadanmi? Qayerdan topdingiz? O'chir! Qayoqqa ketyapsiz? O'sha ayolnikigami? Ha, u sendan yaxshiroq. Eshitaman, nima deysan? Alo, Amir aka, qayerdasiz? Nima bo'ldi? Ko'chadaman. Tinchlikmi? Iltimos, tezroq keling, men qo'rqib ketyapman. Gapirsang-chi, tinchlikmi o'zi? Iltimos, tezroq keling. Bo'pti, hozir boraman. Hozir boraman dedim-ku. Dilbar kelib ishkal qilmadimikan? Xalifa? Voy, assalomu alaykum. Amerika yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Ha? Buncha vahima qilasan. Ha, anovi qo'rqib ketdim-da. Domdan dirg'lagan ovoz eshitilyapti. Shunga sal narsaga ham qo'rqadigan bo'lib qoldim. Xanifa. Esing joydami? Shunaqa ham tentalik qilasanmi? Axir qo'shni ishlayapti-yu, uyda usta ishlatyaptimi? Buni yosh bola ham biladi-ku. Bilmagandim-da. Shunaqa vahima qiladimi? Axir rulda bo'lsam, nima avariya bo'lib o'lib ketishimni xohlaysanmi? Voy, tavba qildim desiz-chi? Hammani soppa-soq keldingiz-ku? Qorningiz qanaqa? Ochmi? Ovqatsiz yeymi? Men hozir. Yemayman hech narsa. Iye. Ha, nega? Boya hamkorlarim bilan ovqatlanganman. To'g'risini ayting. Kim bilan ovqatlandingiz? Bas qildi. Masalimga tegasan. Yosh bolaga o'xshaysan, Haru. Manimcha,
anavi xotinchangiz bilan a? Bas qil dedim senga. Unda to'g'risini ayting. Kim bilan ovqatlandingiz? To'g'risini aytdim. Ishonmasang o'zing bilasan. Yaxshi. Ertaga ishxonangizga borib, har bittasidan so'rab chiqaman. Ertaga ishxonangizga boraman. Bilganingni qil. Asamga tegmasang bo'ldi. Siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Anog'i. Xotinchangiz yaxshi ko'rasiz. Hanifa. Agar seni yaxshi ko'rmaganimda uylanmasdim. Berki. Bo'pti kes. Alo. Alo, Hanife. Labbey canım. Nima deyishdi? Xudoga shukr. Amir aka. Hammasi alo. Xayriyat. Sen esa vahma qilganding. Kichkintoyingiz yaxshi o'syapti ekan. Sen ko'rsang ham bizning o'g'ilcha qo'rqmaydi. Qo'rqib ketdim-da, Amir aka. Ishotingizga pul tushdimi, Amir aka? Tushadi, Hanifa. Ha, demak tushadi. Axir dori-darmonga, muolajaga pul kerak. So'ragan pulingni beryapman-ku. Beraman, sabr qil. Anovi xotinchingiz, Dilbar, telefon qilmadimi sizga? Amerika, mani nazarimda ikkalinglar telefonlashib, uchrashib yurganga o'xshaysizlar. Sen yaxshi narsalarni o'yla. Xalifa, iltimos senni. Xo'p, jonim, xo'p. Yaxshi narsalarni o'yla. Bitta, o'zingizga ehtiyot qiling. O'zingizga ehtiyot qiling, ko'rishamiz. Ko'rishguncha. Xo'sh. Nima dedi do'xtirlaring? Gapir. Dorilar juda ham qimmat ekan. Pul yetmadi. Shuncha pul yetmadimi? Mana shu do'xtirlaring seni aldayapti. Men boshqa o'zim tanish do'xtirlarimga olib boraman. Yo'q, kerak emas. Ular eng yaxshi do'xtirlar. Men keyin boshqasiga ishonmayman. Siz indami pul beravering. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hanifa. Senga hadeb qurilishdagi pullarni sarflay olmayman. Ertaga u obyektlarni topshirishi bor, javobgarligi bor. Ha, dori-darmon qimmat bo'lsa, ayb mendami? Har holda bunaqa qimmat bo'lmasa kerak. Mana shu haftaning ichida 45 million pul berdim senga. Bu kichkina pul emas. Hali Dilbar bilan olgan hovlimiz bitgani yo'q. Remont bo'lyapti u. Ustalar har kun pul so'raydi. Senga o'xshab. Uyalmay hali bergan pullaringizni sanab yuribsizmi? A? Ha, sizga sog'lom farzand kerakmi o'zi? Albatta. Aytgancha, ha, bu topganingizni suyukli oilangizga berayotgandirsiz-da? Hanifa, ularga pul berganim yo'q. Hovli qurib beryapman. Axir, ular meni oilam, farzandlarim onasi. Ularni tashlab qo'ya olmayman. Nega buncha faqat o'zing o'ylaysan? Dilbarni ko'rib turibsizmi? Ko'p gapiryapsan. Ketdim. Qayerga ketasiz?
qayerga bo'lardi? Ko'chaga chiqib ovqatlanaman, keyin ishga ketaman. Bo'pti, yaxshi o'tir. Ha, menga pul berib keting. Bo'pti, hozir ishxonaga borib, kartangni tashab beraman. Xo'p, yaxshi borib keling, xo'p? Hayotim. Mayli, yaxshi o'tir. Ha, kech payt kelasizmi? Nega? Yana asabim buzilish uchunmi? Yo'q. Yo, qornim och, o'tirishim uchunmi? Jonim, o'zim men sizga shirin-shirin ovqat qilib qo'yman, xo'p? Mayli, xabarlashamiz. Yaxshi boring. Aha. Bu ne? Bu yola çi? Ayyash, as. Alo, assalamu alaikum. Ha, işleme. Ne gel? Ben çaba kumaklasın, tinçliyim ozu. Shunisi yetmay turibdi o'zi. O'shani joyida hal qila olmadingmi? Bo'pti. Bo'ldimi? Boshqa gaping yo'qmi? Video? Qanaqa video? Bo'pti, tashlab yuborchi. Bo'pti. Padariga la'nat. Yaxshilar. Men shirin bir oilaning bekasiman. Erim menga vafodor, meni juda ham yaxshi ko'radi. Lekin qanaqadir dilbar degan ayol erimga har kuni telefon qilgani qilgan. Erim xolijoniga qo'ymayapti. Adashmasam 12 ta bolasi ham bor. Erim surbetlar chi tortib olmoqchi. Iltimos yoshlar, men mushtiqolga yordam ber. Hanifa, Hanifa. Alo, Hanife. Hanife, sen odam emas ekansan. Bu nima qilganing? Hali shoshmay tur, sen bilan boshqacha gaplashaman. Voy, nimani aytyapsiz? Videoni gapiryapman. Ha, video nima? Buni o'zim uchun oldim. Ana bu Zoli do'konam. Qonqa, jinni. Og'zingizga qarab gapiring. Hey. Axir ayolimi qon bosimi bor, bilasanmi nima ahvolda bo'ladi u? Hey, o'chir ovozingni. Hey, xudo, ish qilib dilbar ko'rmagan bo'lsan. Dilbar. Yaxshimisan? Shoshma. Gaplashib olaylik. Qo'yib yuboring qo'limni. Nima deysiz? Dilbar. Qizlarim qayerda? Buni aytishga majbur emasman. Dilbar. Bu men ishim emas. Sen noto'g'ri tushunyapsan. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham. Nimaga keldingiz bu yoqqa? Qizlarim qayerda? Ha? Singlimnikida. Bo'ldimi? Bo'ldi. Qayerga ketyapsan? Nima edi? Nima, so'rashga haqqim yo'qmi? Yo'q, haqqingiz. Dilbar, iltimos. Endi bilasanmi, u ayol o'zi ahmoq. Menda hech ham ayb yo'q. Sen shunchaki
meni tushunishni xohlamayapsan. Bilmayman. Sizlarni sog'indim. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Hech kim. Amir aka. Siz guldek oilangizni ikkita qizingizni tashlab qayoqdagi bir bo'mag'ur ayolni oldiga ketib bo'ldingiz. O'zingiz yo'lingizni tanlab bo'lgansiz. Iltimos, endi hayotimizga aralashmang. Unaqa dema. Dilbar. Men sizlarni tashab qo'yganim yo'q. Mana uy bor, ta'minlab turibman. Yo'q. Balki buni ham ovoza qilarsiz. Internetga yana bitta video chiqara qolinglar. Dilbarni pul bilan ta'minlab turamiz. Pul ajratamiz unga, boqamiz uni. Dilbar. Iltimos. Jon. Qo'yvoring. Unchalik pastkash sizni bo'ylamagandim. Iltimos, boshqa bezovta qilmang. Yo'q, Dilbar, shoshma. Kel. Dilbar. Ishlaman. Nimaga telefonni ko'tarmaysiz? Ruldaman. Gapir, nima deysan? Xo'p, menga 2000 dollar kerak. Pulni joyini etsiz, olaman. Nima? 2000 dollar? Nima qilasan 2000 dollarni? Nima karmisiz? Ko'ylak olmoqchiman. Shuncha pulga ko'ylak oladimi? Tomin joydamsani? O'sha Zuliyang ham, eri ham bir tiyin, tushunyapsanmi? Unga nima ishim bor mana? Hammani gapiga kiraverasanmi? Boriga shukr qilib yashasang bo'lmaydimi, Hanifa? Sani mana shunaqa injiqliging jonimga tegdi. Ha, o'zingiz ham shukr qilishni bilsangiz bo'lardi. Ana bu Dilbaringiz qiz tug'ishdan boshqasini bilmaydi. Men sizga o'g'il tug'ib berayotgan bo'lsam, farosating ham qurtlab ketibdi. Pul yo'q. Bir tiyin ham pul bermayman senga. Boriga shukr qilib o'tir. Tushundingmi? Shunaqa deng. Bermaysiz, a? Yo'q, bermayman. Bir tiyin ham bermayman. Siqna bu mi'ul. Алло. О, Зуля, дугоначон, қалайсан, тозамсан? Білмадым, юргендур. Қойги, манды кафетім бузмаген. Уничи, умума манги берадиган пулы қолмады. Нима қиламан уни? Бориб хотириге борсин. Лекинчи, боп пуллаб уйни олдириб олдим. Ой, қоймайсан-да, дугоначон. Bola. Qo'ygin. To'ppa to'g'ri. Voy, bola bor deb-chi. Rossa pulini shildim. Rossa loq qildim. Endi-chi? Hozir boy pochchasidan topganman. Manda o'rganda, dugonajon. Xos qorama, xo'p senga. Oy, assalomu alaykum jonim, chiqdingizmi? Assalomu. Qani ketdingmi? Ishlarim bitti, ketdik.
Voy, yaxshi kelding o'zi. Rahmat, yaxshi yuribsiz, opajon. Rahmat, xudoga shukr. Shunaqa ishim ko'p paytda kelib qolding, lekin shuna xursand bo'ldim. To'g'risini aytsam, jiyaningga qarashga ham odam yo'q edi. Mana, sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim, jiyanlarimni sog'indim. Ular ham seni sog'inishgan, to'g'rimi? Xolasini sog'indimi? Voy, bolam. Uyqusi ham kelib qoldi. Tezroq ishlarimni hal qilib olsam. Bugun soat 2 da uchrashuvim bor edi. Qarab tura olasanmi jiyaningga? Mayli, qarab turaman. O'zim jiyanimni sog'inganman. Sanjarga Turkiyadan tovar zakaz qilgan ekansan. O'shalar kelibdi. Bemalol o'zing borib tekshirib qabul qilsang bo'ladi. Yana men ham boshqa mijozlarni birikta tovarlarni aytgandim. Ro'yxatini beraman, tekshirib olasan, xo'p? Xo'p. Juda ham yaxshi bo'ldi dedi kelganing. Mayana ovqatlanmaysanmi? Opajon? Oyim juda sog'inganlar. Bugun borib bir aylanib oyimni ko'rib kelmaymizmi? Qara, ish bilan bo'lib oyimni ko'rgani bormaganimga ham bir haftadan oshibdi. Juda ham sog'inganlar oyim. Qara, unda soat 2 da uchrashuvni o'tkazib kelaman. Keyin ikkalamiz birga borib oyimni ko'rib kelamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xolasi qani, xolasi? Voy. Xosinim, sen şunda oturup dur işe karayma. Kimdir geldi? Kim? Bilmez. Geçer. İltimas. Hamas için geçer. Dada John.